Assalomu alaykum aziz mehmon, hurmatli nuroniylar. Assalomu alaykum bugungi tadbirimizning qadrli ishtirokchilari. O'zbek ham Qoraqalpoq xalqlarining azaliy do'stligi ham qadrdonligini bekimlik yo'lida fidoyilik bilan xizmat etgan, jamiyatlik siyosiy iskerlik bilan mamlakatimiz rivojlanuvina ulkan ulus qo'shgan atoqli mamlakatlik ham jamiyatlik g'ayratgar Qalibek Kamolovning 100 yilligina bag'ishlangan 3 avlod uchrashuvi ila shekberda ilmiy amaliy konferensiyaga xush keldingiz. Yaqin muloqot qiladigan, oddiy insonlarning muomalalariga e'tibor beradigan rahbar sifatida tanildi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi Tursunxon Aydarovich Xudoyberdievga beramiz marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, hurmatli bugungi tadbir ishtirokchilari. Bugungi tadbirda ishtirok etayotgan barcha yoshi ulkan insonlar, atoqli davlat va jamoat arbobi Qalibek Kamolovni yaxshi taniydi va doimo o'shani hurmat bilan tilga oladi. Chunki u inson mamlakatimizni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, o'zbek va qoraqalpoq xalqlarining azaliy do'stligi va og'izbirchiligini mustahkamlash yo'lida ayamay xizmat qilgan haqiqiy el farzandi edi. Hurmatli Prezidentimizning Qalibek Kamolovga bo'lgan hurmat ehtiromi ham yuksak darajada bo'lganini barchangiz yaxshi bilasiz. Bugungi shu zalda o'tirishimiz, bugungi tadbirni o'tkazishimiz, xotiralar, qadrlash va uch avlod uchrashuvi ham Prezidentimiz topshirig'i bilan bo'layotgan tadbirlarning biri deb hisoblaymiz. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan atoqli davlat va jamoat arbobi Qalibek Kamolov tavalludining 100 yilligini keng nishonlash to'g'risida Vazirlar Mahkamasining maxsus qarori qabul qildi. Bu qarorda hammasi yozilgan. Shu qarorga asosan biz u kishini tug'ilgan kunlari 18-martda ham shu yerda katta tadbirlarni o'tkazdik. Qaror bo'yicha a'zolari mana bu yerda To'g'ri akamiz o'tiribdi, Nuroniy jamg'armasi Uzuboy og'amiz, Cho'var kengash raisi O'rinboyev Omontuloboyev, ana Rajabka va bir qancha akalarimiz shu yerda qatnashyapti. O'tiringizlar. Mazkur qaror asosida bu insonning bir asrlik yubileyini tantanali ravishda o'tkazmoqdamiz. Qalibek Kamolovni nafaqat Qoraqalpog'iston, balki butun O'zbekiston uchun katta hayot maktabini bosib o'tgan inson desak bo'ladi. Shuni alohida ta'kidlash joiz. O'tgan asrning 60-80-yillarida Qoraqalpog'istonda amalga oshirayotgan bunyodkorlik va yaratuvchanlik ishlari bevosita Qalibek Kamolovning ismi bilan bog'liq desak xato qilgan bo'lmaymiz. Qalibek Kamolovning hayot yo'li turli sinovlarga boy bo'lgan. Biroq bu ushbu sinovlarni o'zining metindek matonatli, kuchli irodasi hamda sabr-toqati bilan mardonavor yengib kelgan. Bu zaldagi oqsoqollarimiz bu sinovlarni hammasini yaxshi biladi. Shuning uchun ham Qalibek Kamolovning hayot yo'li va mehnat faoliyati barchamiz uchun ibrat va maktab bo'lishi kerak. Darhaqiqat Qalibek Kamolov nafaqat Qoraqalpog'iston, balki butun O'zbekiston tarixida o'chmas iz qoldirdi. O'zining fidokorona mehnatlari bilan ko'p millatli xalqimizning mehrini qozongan oliyjanob inson edi. Bugungi tashkil etilayotgan uch avlod uchrashuvi hamda ilmiy amaliy konferensiya nafaqat xotira kechasi,
balki bu inson ruhiga bo'lgan yuksak hurmat va ehtirom deb bilaman. Barchangizga mustahkam sog'lik, oilaviy totuvlik va yurtimiz ravnaqi yo'lidagi barcha ezgu ishlarimizga ulkan zafarlar tilayman. Yana bir bor barchangizga sihat salomatlik, uzoq umr, yoshlarimizga baxt saodat tilab qolaman. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesinin boshlig'i Amanbay Tileubayevich O'rinbayev. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz mehmonlar, qadrli yoshlar. Eng dastlab sizlarni yerimizda keng turda belgilangan 9-chi majlisda va qadrli xalq bayramida xususan munosabat bilan o'tgan o'rtamon bugungi saltanatlash yoki qadrli kamoishning bir asrlik yubileyiga bag'ishlangan Shovlat Jo'rasov ham ilmiy amaliy konferensiyani ochdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi ham Ministrlar Kengesi adına tozan kurullarına ruhsat etkizler. Aziz dostlar, bunu ayrıca aytmamız gerek. Hürmetli Prezidentimizin başlarında yerimizin rivojlanışına hem halkımızın abadan turmusunu ta'minlauga munosib o'sgan insonlarni eslab ham qadrlab, ularning xalq egiligi yo'lida ishlagan minnatlarini jas avlatga ulgu etib ko'rsatuv bag'larida ko'plagan amaliy ilojlar olib boriladi. Mana shunday insonlar haqida so'z etganda albatta atoqli mamlakatlik ham jamiyatga xayratkor Qalibek Kamolovni hurmat bilan eslaymiz. Albatta o'zining terin bilimi, she'riy shakllantiruvchilik o'quvi bilan elimizda rivojlanishga qo'shgan salmoqli ulesini ham ulkan minnatlarni xalqimiz jo'qorg'i qilgan. Asrisi Qalibek Kamolovni xalqimizning turmusini yaxshilovga, barliq taraflarni rivojlantirishga ayriqcha e'tibor qaratgan ham bu yo'lda o'zining bar kuch g'ayratini, bilimini, boy umrlik tajribasini shumsaqadan saqlab qo'yamiz. Uning ko'p millatli xalqimizning olqishligini saqlab ham millatlararo tatbiqda ta'minlab, yoshlarda vatansevarlik ruhida tarbiyalash ishlarindagi ayriqcha belgilanligi hech qachon unutilmaydi. Qadrli saltanatlash qatnashchilari, o'zlaringizga belgili atoqli mamlakatlik jamiyatlik g'ayratkor Qalibek Kamolovning 100 yilligini keng turda belgilash bo'yicha qabul etilgan Ministrlar Kabinetining Arnavut qarori tekrarida uning bir asrlik yubileyini elimizda keng turda belgilash bo'yicha bag'dorona ishlab chiqilgan. Uning umri ham jamiyatlik siyosiy жұмысы haqida hujjatli film dövrüdür hem kitap albümünün basılan çıkarım жұмыстары alып barılabatırlarını ayırışa etmek болады. Albatta Qalibek Kamolovning jarqin esteligi xalqimizning yadida manguga saqlanib, ig'likli ishlari qancha yillar o'tsa-da kelajak avlodlarga ulug'lanaveradi. Qadrli uchrashuv qatnashchilari, sizlarga yana bir marta Shovlat uchrashuvi ham ilmiy amaliy konferensiyani boshlig'idan ko'plab barchangizga tilak sog'lik, shamroqlaringizga amal жұмыстарыңызда ham o'quvlaringizda tavsiyalar elimizga tinchlik topib tilayman. Ilohim olamizning ruhlari shod bo'lsin. Onun basın filminin yolları boyunca kısaca videorolikte nazarınızga sunamiz. Gap aytmoqchiman, buyuk Qoraqalpoq xalqi bugun kechagi Qoraqalpoq xalqimiz hamma natijalari kechagi natija emas. Hozir Qoraqalpog'iston juda katta rivojlanish yo'lida. Bu rivojlanish natijasi xalqimiz sezyapti. Qoraqalpog'istonda baraka bor, natija bor. Mana shunday xalqni og'zibirchligi bor. Hurmatli Prezidentimizning karar qo'lidan olish benim için ulkan baxt. Men o'ylayman, Allohdan bergan ne'matlar da mening bo'yimga emas, butun Qoraqalpog'iston Respublikasining minnatli xalqining qahramoni minnatli bergan orden deb hisoblayman. Ben gözümde başlı insan deb hisoblayman. Sebebi men har bir holatda, har bir uyga
memleketlik hesabına, savkozluk hesabına, kolxozluk hesabına, kıyık hesabına hemen kozalakta yaşadık. Bizim prezidentimiz danalığı halk bilen kürdesip, halkın oyunu tınlap, halkın arzu armanı tınlap, onu kanaatlandırır. Bu hiç tarifte bulmamalı. Işlaktaki jardayda kala derecesini götürür. Trajayla salır. Hazırda zamana göre. Trajayla salır. Elektrik enerjisini aparır, su aparır, kanalizasyon kılır. Asfalt yol aparır, medikal obyektler, mektep kurur. Bunların hepsi bizim prezidentimizin ideyası. Бүгінгі ilmiy-amaliy konferensiyamыздың бағдарламасының бірқатар зиялылардың еске түсірулері, баянатлары орын алған. Дәстепкі сөзді Өзбекстан һәм Қарақалпақстан республикаларына минет сіңген көрермендер қайраткері, мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты Najmiddin Muhammadinov беріледі. Assalomu alaykum, hurmatli jamoat. Bugungi Qaraqalp ilmiy-amaliy anjumaniga xush kelibsizlar. Halkımızın omuzları biz rahmat aksakalı, yerimizin her bir sahasına özünün milliyetini ayanbay sindirgen marhum yer arası Kalbek Kamal'ın 100 yılına bağışlanıp Respublika Başkanı tarafından bir katar жұмыстар alıp barlığı ürleştirilgen edi. Bugün mine sözlerden ameli tasdiği sıfatında Kalbek Kamal eşitliğine bağışlanıp ülkün ilmi-ameli konferensiya ötkürülmekte. Bundan çıkarı Ministrler Kadro